Onasi, bitta limon choy damlab ber. Uyda limon qolmagan, dadasi. Bo'pti. Qo'shnidan so'rab chiqaman. Qo'shni! Uyda kim bor? Botirxon! Assalomu alaykum. Voy vo. Yoz qo'ribsan-ku, Botir. Keling, qo'shni. Bitta limon berib kel. Ishi! Hop. Shamolladingizmi? Ey, gapirma. Ko'chani qara sovuqligini. Ha, isitgich olmadingizmi? Bir oy oldin sotib olgan edim. Xo'sh, xo'sh. O'zi ham shunchaki shunaqangi shaqilib tashadi. Unisiga ham ko'nuvdim. Mana 2 kundan beri tok past bo'lganiga umuman ishlamayapti nomard. Bir vaqtning o'zida uyingiz iliq bo'lishini, hammomingiz issiq turishini, oshxonangizda esa doimo issiq suv bo'lishini istaysizmi? Bizda buning samarali yechimi bor. Biz sizga tejamkor Rossiya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan komfort isitish qozonlarini taqdim etamiz. Batafsil ma'lumotlar 99 kodi bilan 748 88 23. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mavjud.